Assalomu alaykum hammaga. Xudo xohlasa navbatdagi klientimizning zakazlarini ustavka qilib berdik. Bag'alonlikli 3 etaj akrildan bo'ldi. Gaz ballonlari ham, gazlar ham polni ulandi xudo xohlasa. Zazorlar ham 0-0 kelgan. Stol iranskiy stol bo'ldi. Gazlardan polni ishlatib yog'ib berganmiz. Dimoxotlar ham ulandi xudo xohlasa. Testlarni podsvetkalar betilgan. Ishlari 2 etaj. 3-etaj bez ruchka. Xudo xohlasa 3-etaj ham qo'l yetadi. Testlar ham polni 2 etaj. Moykalar full moyka qo'yildi. So'nggi boysalar moykalar, sharsharalari. To'g'ini, yelosala to'g'ini. Tartmalar ham qo'yning доводчикli bo'ldi. Belentlar ham qo'yning 2 etaj. Moykaning ustuna sushilka qo'yib berganmiz. Uni olib chiqadi.